Salom, bugun bizda yana raspakovka. Mana Po'lat Vodina qizimizning zakazlari kelgan ekan. Birgalikda biz bilan ochyaptilar. Ichidan sovg'alari bor ekan. Nima ekan sovg'alari birgalikda olib ko'rib chiqamiz. Nakladnoyimiz hamda mana kashlyoklar bilan sumkalari kelgan ekan. Odina sir bo'lmasa bu sovg'alarni qanaqa qilib oldingiz? Bu sovg'alarni olishim uchun 3 ta yangi hamkor olib keldim. 3 ta yangi hamkorim 75 balldan bajarganligi uchun kompaniya shunaqa sovg'alar jo'natdi bizga. Bu Kashlok juda ham zo'r ekan, sumkasi ham juda ham ajoyib ekan. Meniki hali yetib kelmaganda Odinanikini ko'rib, men ham tezroq olgim kelib ketdi. Juda ham zo'r sumka. Bundan tashqari zakazlar, qo'shimcha zakazlari bor. Sonlik hamma yaxshi ko'rgan do'konlar. Hozir foillik aksiyasida bu atirlar juda ham skidkada berilmoqda. Yangi zirakdan ham oldingizmi? Hozir urfga chiqqan glossy oychali ziragimizda. Juda ham chiroyli ekan. Tabriklayman Odina. Zakazlaringiz bardavom bo'lsin. Rahmat.